İstimolchi imkoniyatlari va yaratilgan sharoitlar bilan birga ko'p hollarda ularning huquqlari buzilishiga doir ma'lumotlarga ko'p duch kelamiz. Ammo iste'molchilarning qonunni chetlab o'tish holatlari haqida so'z ketganda, vaziyatni izohlash jarayonida imkon qadar aholiga yon bosgin keladi. Biroq shunday holatlar borki, ularni boshqalarga ibrat qilib ko'rsatmaslikning iloji yo'q. 2019-yilning 19-may kuni hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali korrupsiyaga qarshi siyosatni amalga oshirish va moddiy resurslardan oqilona foydalanish bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida aholi xonadonlari bo'yicha ikkita holatda tabiiy gaz tarmog'iga noqonuniy ulanish holati aniqlangan va tabiiy gazga zarar yetkazilgan qiymati 3 million 421 ming so'mni tashkil etgan. O'rganishlar jarayoni ulgurji iste'molchilar bo'yicha 58 holatda tabiiy gaz tarmog'iga noqonuniy ulanishlar aniqlanib, tabiiy gazga zarar yetkazish qiymati 490 million 464 ming so'mni tashkil etgan. Shunday 2021-yil 20-may kuni aholi xonadonlarining birida olib borilgan o'rganish davomida Termiz shahar Tinchlik mahallasi Amudaryo ko'chasi 55-uyda yashovchi fuqaroning yashash xonadonida 2020-yildan buyon tabiiy gazdan gaz hisoblagich asbobidan oldin devorlar orasidan va yer ostiga ko'milgan holda o'tkazilgan quvurlar orqali noqonuniy tartibda foydalanib kelinayotganligi aniqlandi. Ushbu ulanish nuqtasi devor orasidagi turba bilan ulangan holda yer tagi bilan borib kolsa sifatida aylanma yo'nalishda gaz taqsimlangan. Mana bu shu yerni tagidan, yer tagidan to'g'rincha o'tkazilgan gaz quvuri. Gaz quvuri. Va maxsus polietilen shlanga orqali kelyapman, ovoz ham chiqib turibdi. Mana shu holatda yashirincha yo'llar bilan o'g'rincha tabiiy gazdan foydalanib kelingan. Jarayon ko'zdan kechirilish davomida gaz quvuri polietilen shlanga orqali aylanma yo'llar bilan yer osti bilan olib kelib ulanish nuqtasi kotelga, isitish qozoniga hammomga ulanishi. Shuningdek bir dona mana bu yerda sut mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi qozonlarga bitta, ikkita, uchta, to'rtta qozonga va tandir xonalarda kul ham ko'rinmaydi. Olish mumkin gaz bilan foydalanib kelingan. Xuddi shunday oshxona uchun bitta ikki ko'zli gaz asbobi bundan tashqari mana shu shlanglar orqali o'choqlarga tortib isitish qozonini doğrudan doğru yakış için moslama dışılayın. Ana, şu halatta ısıtış kazanı gibi varılgın. Mahsus peçlerge kod düşünündük sır tutlanı uçu peçlerge isitish kotoliga vintil
gaz soblayış asbobu bilan, gaz soblayış asbobidan tashqari, to'g'ri aylanma zakalsovka yo'llar bilan isitish qozoniga mana shunda tartibda ulangan. Ulanib, tabiiy gaz tarmog'idan foydalangan. Xuddi shuningdek, xonadonida Wi-Fi iste'molchilar foydalanuvchi tabiiy gaz plitkasi 4 komforkali loyihadan tashqari kran opslar xonadon uchun. Keyingi jarayon yana bir xonadon uchun kran opslar o'rnatilgan holda tabiiy gazdan noqonuniy ravishda zakalsovka yo'li bilan foydalanganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan hozirgi vaqtda surishtiruv ishlari olib borilib, tegishli tartibda zarar miqdorini undirish bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Yetkazilgan zarar miqdori esa 32 million 764 ming 608 so'mni tashkil etadi.